Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Доброго здравия, дорогие друзья. Azizlar, bugun 25 aprel 2026 yil, Toshkent shahridagi, uzr, qush bozoridamiz. Tashqarida havo quyoshli, +25. Дорогие друзья, сегодня 25 апреля, 26 год. В субботнее утро я нахожусь в ташкентском птичьем рынке. Сегодня в Ташкенте солнечно, довольно-таки жарко, +25. Bugun ham, qadrli do'stlar, qush bozorini sayr etamiz. Qani, qanday yangiliklar bor? O'tgan haftaga nisbatan qanchalik o'zgarishlar bo'ladi? Birgalikda kuzatamiz, aziz do'stlar. Ekskursiyamizni boshladik. Дорогие друзья, добро пожаловать на нашу экскурсию. Kiraverishda mushuklar. Bugun qo'la, assalomu alaykum. Voy, shirintoy, bu nechi pul ekan? Voy, chiroyli ekan. Voy, bu mushukchalarni chi. Shirintoylar. Momiq. Qadrli do'stlar, men bilib turaman, ko'pchilikka qiziq narxlar, lekin hammasini narxini so'rash qiyin. Voy, buni kichkinaligini. Bu hamisha bolasimi, juda kichkina ekan, yo'q? Yo'q, o'zi shunaqa bo'ladi. Shunaqa kichkina bo'ladi. Voy, Kichkina ekan. Sichqondan ham kichkina. Juda kichkina bo'lar ekan. Shu bitta zo'r mushukka ko'zim tushdi. Voh, assalomu alaykum. Voh. Bu sherxon ekan u. Nechi pul ekan bu? 200 dollar. 700 dollar? 200. Ha, 200 dollar. Bu toza zotmi? Nima deyiladi buni nomi? Shinshila. Tullavatdi ekan a? Shinshilla. Erkak a? Erkak. Ha, ko'rinishidan mo'ylovlari ham chanqaganmi deyman a? Zalata shinshila degan. Yosh necha yoshda? 11 oylik. 11 oylik? Chiqib ketsa katta ekan. Rahmat. Uzr. 5 kilo vesi bor. Ha, 5 kilo ekan vazni. Hozir. Voy, shirintoy, nechi puldan bolachalar? 1 million so'mdan. Donasi? a? Donasi. Buchi, buningiz nechi pul? 150 dollar. Kastratsiya bo'lgan lekin. Ha, qiz bolami? Ha, o'g'il bolami? Mushuklar ko'paygan. Bu bengal a? Bengal. Sizdan nomimiz. Yo'q, домашний. Duo qiladi. Bitta yuzini ham ko'rsata olasizmi? Nechi pul dedingiz? 200 dollardan kami bor. Bu oylikmi yo haftalikmi? 2 oylik bu. Bular nechi pul? Uzr. Mushuklar bugun o'tgan safargidan ham ko'p. Qiziq. Assalomu alaykum. Voy, chiroyli mushuklar. Assalomu alaykum. Oh, salom. Nechi pul ekan bu? 600 ming so'm. Ustingiz bilan ataylab mos kiygansiz a, manimcha. Uyg'unlashib ketibdi. Oo. Ikkinchi sherxon. Buningiz nechi pul? Buni aytdim-ku. Ha, haligida bu. Ha, men ikkinchisimirdim, men sherigida. Bu yoqqa o'tibsiz-da. Katta ekan lekin. 5 kilo dedingizmi? 5 kilogramm весит. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Chiroyli ekan bular. Nechi pul buningiz? Ikkalasini naqd olaman desanglar, beshlari bilan 500 mingga beraman. Juda ham arzon. Ha, zo'r. Aha, hop, rahmat. Ha, bir-bir. Ana. Baliqlar mavsumi boshlandi, do'stlar. Katta ekan. Yak, du, se, chor. Chor taraf jonivorlar bilan lim-molim to'la. Uydagi akvariumim hozircha bo'sh. Biror baliq solarman balki kelajakda. Endi shu hasharotxo'r qushlar tarafga tortaveradi. Зяблик lar ko'p, ko'zim tushdi. Hozir tasvirga olamiz, lekin yurish qiyin, do'stlar. Ko'rib turibsiz. Odam tumonat. Havo yaxshi bo'lganiga ko'pchilik bozorga chiqibdi. Manimcha bu, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, bu Amadin kalam. Qandayda? Yo, Bu серый вьюрок emasmi bularingiz? Ha, серый ya? Ha. Uzoqdan Amadinka ham deb o'yladimda. Bu, do'stlar, Afrika qushlari. Kulrang вьюрок deb nomlanadi. Sayrog'i juda yoqimli. Mozambik вьюрок ini ham eslatadi. Серые вьюрки тоже красиво поют. Nechi puldan ekan narxi? 200 ming donasi. Donasi 200 ming so'm ekan, 18 долларов примерно. Bu o'zingiz ochirmaganmisiz? Yo'q, африканский. Ha, yoshi katta qushlar. Keyin qarang, Jo'ja bular. mana bu boshqacharoq. Bu boshqa порода, nari. Bu ham Afrikadan keldi. Mana shunisini bila olmadim lekin. Mana Afrikadan keldi. Друзья, вот как думаете, вот какая птица это? Она чуть-чуть по-другому выглядит. Вот это. Aha. Va bularni o'tgan safar ko'ruvdim, ha. Vau. Oldingi safar tasvirga olgan edik, faqat sal boshqa tomonda edi. Chiroyliligini qaranglar bular, просто красавцы. А. Bu ham Afrika. Ha, Afrika qushlari O'zbekiston. Ha, bu ham Mozambiklar, ha. Necha yuztalar? Buni Super. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Sava ishqibozlari uchun. Ha, uzr, kechirasizlar. O. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Telegramda gaplashib turaman. Ismim Umid Mamajonov. Ha, yozib turarsiz. Bo'ldi, esladim. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'lik, Rahmat, yaxshimisiz? sog' bo'ling. Bo'lgandan xursandman. Rahmat. Xabarlashamiz. Tasvirga olaylik. Bo'ldi. Rahmat, ko'rib xursand bo'ldim. Telegram orqali kanalimiz foydalanuvchilari bilan ham suhbatlashib turamiz. Bozorda ko'rish imkoniyati paydo bo'ladi. Qora shaqshaqlar, chittaklar, зяблик lar. Зяблик lar ko'p ekan. Bu qizil quyruq. Manimcha, лысушка bo'lsa kerak. Hofiz bulbullari. O. Ola tosh shaqshaqlar ham bozorga chiqibdi. Monticola saxatilis, пестрокаменные дрозды. Nechi pul ekan bu? Oybek, hormang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanaqasiz? Assalomu alaykum. Rahmat. O'zi yaxshimisiz? O'zidan ham bilan. Ha, endi kamaytirdim ancha. Nech pul Navoiy пёстрый lar? 500 ming so'm so'radim, kami bor. 500 ming so'm ekan olatosh shaqshaqlar. Bular tog' shaqshaqlariga kiradi, mantikalar. 45 долларов просит. Bu qizil quyruq. Manimcha, лисушка bo'lsa kerak. По-моему, лисушка. Boshlaganlarni berib yubordim. Hofizlar nechi puldan bo'ldi? 250 bo'ldi. Voy, tushibdi narxi ancha. Ha, oldingi bozor 700 deydi. 500 mingga ko'ruvdim. 500, 600 bo'ldi, 250 ming so'm hofiz bulbullari. 700. Baq, baq, baq. По 20 долларов за хафизов просят. Qora shaqshaqchi nechi pul? Bu ham 250 bo'ldi. Bu ham 250 ming ekan, тоже 20 долларов за черного дрозда. Uzr bormi? Muhammadga assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hormanglar, yigitlar. Yaxshimisizlar o'zinglar, yigitlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, yaxshimiz. O'tgan safar ko'rgan maynamiz gapiradigan. Telefonni ko'ramiz hali borganda. O'q. Aha. Aylantirib tushdingiz. Mayli, sog'. Yaxshi, rahmat. Mayli, bemalol. Xo'p. Yo'q. Kepak qurtlari mana yana keldi yoki olindi. Zoofobuslar. Qadrli do'stlar, shu o'rinda kichkina ma'lumot berib ketmoqchi edim. Bu zoofobus ko'rib turganimiz, bu kepak qurtidan yirik hisoblanadi. Ba'zilar aytadi, kepak qurti bermaslik kerak yoki juda kam berish kerak, zoofobus ko'proq berish kerak deb. Hasharotxo'r qushlarni asosiy yagona ozuqasi yo'q. Har bir ozuqani o'zini ahamiyati bor. Ozgina zoofobus, ozgina kepak qurti berishimizda hech qanaqa zarar yo'q. Yog' miqdori, kerakli elementlar bo'yicha zoofobus va kepak qurti bir-biriga juda yaqin hisoblanadi. Assalomu alaykum. Qanday, yaxshimisiz? O, bugun yangiliklar bor ekan u tepada. Uzr. Assalomu alaykum. Mana bular o'tgan safar yo'q edi. Eng chiroyli chittaklardan biri. Uzun dumli chittak. Ne, o'zingizdanmidi bu? Nechi puldan ekan? 350 ming. 350 ming so'm ekan bu chupa chupslar. Buni qush ishqibozlari chupa chups deyishadi. По 30 долларов примерно. Чупа-чупсы, длиннохвостые. Shunaqa deyishadi rossiyalik ishqibozlar. Chupa dumi uzunligi uchun. Yo'q, sayroq ahamiyatli emas, u o'zi juda chiroyli. Lekin nozik qush. Ha? Ha, juda chiroyli bo'ladi. Варакушка laringiz yo'qdir, a? Варакушка lar qolmadi. Keldimi o'zi? Keldi, sotilib ketdi. Tosh shaqshaqlar nechi pul edi? Пёстрый. Пёстрый lar. Ha, Пёстрый lar пара 800. bir jufti 800 ming ekan. Mana bular ham ko'payibdi ancha. Tutxo'rak. Bular nechi puldan? 30 ming so'm. 30 ming so'm ekan. 2,5 доллара чечевица. Bu yoqda hofiz bulbullari. Boshqa yana hasharotxo'rlar yo'q, a? Uzr, kechirasizlar. Bu tutxo'rak, чечевица. Oddiy чечевица deyiladi. Mana bu yerda bizada keladi. Giloslarda, tutlarda hushtak chalib yeydigan shu. Yo'q, donxo'r. Tumshug'i kalta, semiz ko'pincha donxo'r bo'ladi. Ingichka, uzun qurtxo'rlarniki. Mana semiz donxo'r. Mana anavilar ingichka. Qora shaqshaq, ingichka, uzun qurtxo'rlar. Sog' bo'ling. Hozir. O'tgan safar kaptarlarni syomka qilmaganimga ozgina ranjidi ham foydalanuvchilarimiz. Endi kaptar alohida olam, yaxshi tushunmayman. Mana shu chetidan ozgina olishim mumkin. Mana shu bittani. Uchirolmadi. Chiroyli. Pablo Picasso bir payt tasvirlagan oq kabutar tinchlik ramzi sifatida. Kabutarlar o'zi aslida mana shu qator oxirigacha ketgan. Alohida mavzu, do'stlar. Bu taraf donxo'r qushlar. Savalar, vyuroklar, kanaplyankalar. Xullas, donxo'r qushlar asosan. Kun isib ketdi. Darvoqe, mana bu qush oti uragus deb nomlanadi, lotincha nomi. Uzun dumli snigir degan nomi ham bor. Bu o'zimizda uchraydi, bu nari. Не всегда встречаем урагуса на рынке. Nechi puldan ekan sizdanmi? Uragusingiz nechi pul? 100 000 so'mdan bo'lishi. Bu faqat nari, a? Nari. Modalar qolmadi. 100 000 so'm ekan. 8 dollar просит. 100 000 so'm. Trapeza. Maydalab, yulib-yulib, yoqimli ishtaha chittakchaga. Bu guldor go'zal, bu mallabo'yin go'zal. Ikkalasi ham Markaziy Osiyo ziynatlari. Sayroq bo'yicha albatta mallabo'yin ustun, lekin ko'rinish bo'yicha guldor juda chiroyli. 4 oy boqilgan yosh bola. Chittaklar ozuqalanishiga e'tibor bering. Ular ozuqani, jonli ozuqani uzib-uzib yeydi. Bulbullar, qora shaqshaqlar yutib yuboradi. Mallabo'yin nechi pul ekan? Bu ham 100 bo'lsa kerak. Yo'q. 2 yillik qush bu, 2 yil boqilgan qush. 200 000 so'm davomimiz. Mallabo'yin 100 000 so'm ekan. Chiroyli ekan, assalomu alaykum. Savalar. Savalar sizlardanmi? Nechi puldan? Ha, hammasi istalgan, ha? 350 000 so'mdan ekan. Ну, 32 доллара примерно. Любая из птиц. Ну, видно, отборные. Saralangan savalar ekan. Juda chiroyli. Kechirasiz. Assalomu alaykum. Uzr, gapinglarni bo'lib qo'ydim. Uzr. Kanaplyanka rang olgan payti zyabliklar ham chiroyli. Pastda chijiklar bor ekan. Rahmat. Qachon Nima qilamiz? Suhbat qilamiz, xudo xohlasa. Nega? Qiziqmi shu? Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan savalar? Ha, har xil, ha? Ha, eng qimmati tepa. 3-qavatdagi qushlar eng qimmatlari 400 mingdan ekan. Вот самая верхушка, самая дорогая птица. Ну, 35-36 долларов. Pastlar arzonlashib ketyapti. Havo issiqligiga mana bu joylarda gavjumlik yo'q hozir. Chijiklar va ko'k chumchuq. Bu qarqinoq ekan. Hozir. Ha, bu chiroyli chikan. Yaxshi sayraydimi? Qora bosh. Bu ko'rinishi uchun asosan. Ko'rinishi uchun. Ha, juda chiroyli lekin. Qorabosh chekan deydi, adashmasam otini. Oldinglarmi? Yo'q, man варакушка ni oldim, buni ham qo'shib olgin deyaptilar, shunga Ha? sayrog'iga ikkilanib turibman. Yo'q, bu sayroq uchun boqiladigan qush emas, lekin chiroyli. Chiroyli. Ha, ko'rinishi uchun chiroyli. Ha. Chekanlar orasida manimcha eng chiroyligi shu bo'lsa kerak. Bizada uchraydiganlar orasida. Kamda bu, kam, kam. Ha. Rahmat kattakon, sayroq uchun qiziqaman deyman. Ha, boshi to'qaradi yana ham, to'q bo'lib 100 ming so'm ekan narxi. 100 ming. Варакушка oldingizmi? Варакушка oldim bitta. Aha. Nechi pul ekan варакушка? 100 ming so'm oldim. Ha, o'tgan safar ham undan sal arzon edi. Qidirib yuruvdim, topolmay yotdim. Ha, yaxshi qilibsiz, sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Ha, man pastda ham bitta qushcha ko'ruvdim. Mana shuni bitta ko'rsatib yuborasizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ani hurpayib qolibdi bechora. Ucholmasa kerak manimcha u. Ehtiyot bo'lingda. Ha, uchib ketdi. Uchar ekan, uchdi. Bu qarqinoq. Manimcha bulan julani bo'lsa kerak. Manimcha bulani julan. Yonidagi конек midi uchirib yuborganingiz? Конек, ha? Yilqichi deb nomlanadi. Rahmat. Yilqichi sal hurpayib turgan edi, uni uchirib yubordi egasi. Выпустил. Конька. По-моему, лесной был. Ha. Assalomu alaykum. O'tgan safargi chertmalar, assalomu alaykum. Mana. Sezuvchanligi zo'r chertmalar. 3 gramm, 5 grammida? Ha, vazni. Ha, 2 2dan 5 gacha. Ey, Badr aka, assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamang, yaxshi yuribsizmi? Sekin, Xudoga shu yerdamisiz? Yoki ha, tasvirga olib oling, bir suhbatlashamiz, xo'p? Bo'ldi, xo'p aka. Ha. Zo'r sezuvchanligi. Ha, chetdan. Xo'p, to'tiqushlar orqali bedanalarga yursakchi. Bedanalarni ham mavsumi hozir. Bu oradan o'tib ketish ham oson emas. Oh, ancha salqin joy ekan. Qizilbosh, вьюрок, chiroyli qush. Mana bu чечевица lar. Чечётка. Nima ekan? Narmi odam? Moda, moda. Uchalasi ham odam. Mana shu juda chiroyli ekan shu to'tiqushlar. Buni ranglarini qaranglar. Voy voy. Go'zal ekan. To'rtta do'st. O'tgan safar shu nuqtada rosa aksa urgan edim, allergiya. Hozir ham burunda qichish bor. O'yin qaroq. Aka, bitta narx qo'shadi. 15 mingmi? 15 mingmi? Bu nechi pul ekan bu? 15 ming. 10 ming bering. Bular kimdan edi? 10 ming bering. 15 ming olib. Mana bu qushingiz nechi pul edi? O, 300 dollar ekan. 300 долларов. Evet. Ani 20 mingdan kam yo'q. Mani ham bugun uyqum shunaqa. Chiqyapsizmi? Ha? Средний puli sezyapsizmi? Bir chiqdim, tushotolmadim. Yo, ancha yil oldin u. 2 yilmi, 3 yil bo'lgan. Assalomu alaykum. Mana endi shu tomonga o'tib ketishimiz kerak. Telefonlarini olib. Bedanalar rosa ko'p bo'lsa kerak bugun. Bugun shanba. Bolajonlarni bozorga olib chiqishgan. Kepak qurtlari ham ko'p ekan. Mana bu kepak qurti tochkamiz. Assalomu alaykum, hormanglar yigitlar. Sog'liklar yaxshimi? Qanaqasizlar? Islomiddinni anchadan beri ko'rmadik. Yaxshimi Islomiddin ishlar? Rahmat. Ko'p-ku bugun a? Bugungi narxlar qanaqa bo'lyapti kepak qurt? Narxlarimiz oshgan aka, oldingi haftadan buyog'iga oshgan. Nechi pul? Maydasini 25 beryapmiz. Yo'q. O, juda qimmat. Maydasi kepak qurtni razmeri. Ha, zofobus. Bu zo'xobus. Ha. Kepak qurtni razmeri. Sredniysi kepakdan sal yirikroq. Aha, bu arzonrog'i. Ha, kepak qurtichi. Kepak qurtni 18 ming beryapmiz. Maydasi bormi kepak qurtni? Uyda-da bilasiz. Bo'ldi. Xo'p. 15 ming. Bedanalarni olaychi, hozir qaytamiz. Anaqa tuzoqlar ham bor ekan. Assalomu alaykum, xonim. Endi bu tarafga qandoq o'tish mumkin ekan? Do'stlar, qanaqasiga tasvirga olish mumkin? Ha, bedanalar unaqa qopchalarda. O! Nechi puldan ekan o'zi bedanalar? 50 dan davomimiz. Yangilari Yangi 50 50 ming so'mdan ekan, ha? Hozir tutilgan. Po 4 dollar. Mana bitta ko'rsatib olasizmi? Shuni nar modasini ajratishni e'tiboringlar, ha. Modasi yo'q yerda. Yo'q, o'z tomog'ini tagida Qorasi bo'ladi. ha, qorasi modada bo'ladi. Erkakda bo'ladi. Ha, modada yo'q. Mana bu erkagiga. Rahmat. Yurish qiyin do'stlar. Ayniqsa mani komplektatsiyam bilan. Assalomu alaykum. Ha. Assalomu alaykum, hormanglar. Voh. Yangi beden emas bu. Mana shunaqa yog'ochlarga ilib qo'yiladi. Bu o'zimizni mahalliy bedanalar. 50 mingdan ekan? 50 mingdan ekan. Ha. Yangi beden. Unda ko'rsatsin. Rahmat. Bedanalar o'zimizning mahalliy bedanalar 50 ming so'mdan. 4 dollar atrofida. Mana bir amallab o'tamiz endi. Aha, boshing bormi, ketdingmi? Kepak qurti va bedana juda mo'l bugun bozorda. Bu menimcha, assalomu alaykum. Bu Italiya bo'lsa kerak. Mana bu Italiya bedanasi, bu 2 barobar katta. Narxi ham 2 barobar ko'proq bo'ladi. Necha pul edi narxi? 100 dollardan. Ha, 100 ancha qimmat ekan o'zimizning Mani ham olib bedana. qo'ying, mani ham. Mani bedanam bor. 100 dollar. Ha, bu 100 dollar ekan. Ha. Ochirgansiz a? Yo'q, oldim buni. Ha, oldingizmi? Tanishdan oldim. Ha. Jamshiddan oldim. Juda moda bo'ldi bizada Italiya bedanalari. 100 dollar. Да. Итальянские перепела сейчас у нас в тренде. Qovoqlar bor ekan, mana bunaqa. Bu tarafga ham bir o'tamiz endi, bir amallab, uzr aka. Uh, kechirasiz. Voy, mana kichkina qovoqchalar. Bu ustiga yopinchiqlar, to'rt qovoqlarga havo o'tkazadigan matodan. Oho. Mazza. Ko'k choy damlab olib o'tiradigan joy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Rahmat. Rahmat sizlarga. Rahmat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, sog' bo'linglar. O. Ha, o'shanda chiqdi, ha, shunaqa bo'luvdi, ha. Rahmat aka. Rahmat. Har xil to'rqovoqlar. Narxlari ham bor ekan mana. Цена. Assalomu alaykum. Hormang aka. Ha. Bunaqa idishlar ham chiqibdi. Hamma yoq bedana. Ba'zilar tasvirni texnik tomonlama sifati haqida gapirishadi. Kamera qimirlab ketgan, juda tez tasvirga olinyapti deb. Do'stlar, bu oson emas. Bozorda o'zi juda tumonat. Nazoratga olish qiyin hammasini. Shu bois kam ko'stlarga rozi bo'lasiz. Ha. Ana. Pastda endi jo'ja xo'rozlar. Qani bir qafas nuqtasiga ham bir o'taylikchi. Kimda? Kimda yo'q? Mana shu tarafda bir juda yirik zoofobuslar ham bor ekan. Voy, bu shirintoylarni. Qafaslarning nuqtasi sal o'zgaribdi bu joylar, ancha bo'lgandi kelmaganimga. Voy, tovus. Ha, chiroyliligini. Vau. Nechi puldan ekan bu? 1 million so'm ekan. Ochirgansizlar buni? Erkagi bu. Bu 90 долларов где-то. Больше, может, чуть больше. Чуть-чуть. Qafaslarimiz mana bu joyda ekan. Assalomu alaykum. Qalin bambuklar ekan, to'rli bo'lsa kerak bu. Plastik qafaslar bu olim akani ijodi bo'lsa kerak menimcha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bu taraf kanareyka, kanareykalar ham alohida mavzu do'stlar. Buni bir xos rolik sifatida keyin tasvirga olarmiz. Har xil idish, qafas, qush. Qadrli do'stlar, mana aylandik ancha. Qush bozorini aprel oxirlarida juda isib ketdi kun. Assalomu alaykum. Hozir. Mana bolajonlarni ham olib kelib tasvirga tushirsinmi? Voy, shirintoy mana. Qani? Rahmat. Rahmat. Mahalla kanalida. Mahalla emas. Mahallada chiqasiz. Yo'q, adashdingiz-ku. Kanalni adashtirdilar, lekin YouTube'da menimcha o'sha kanalda milliy. Mahallada taftur qilib beradi. Yo'q, u yerda ishlamay. Yo'q, adashdingiz, adashdingiz. Ha, kanalni chalg'indilar ozgina. Lekin mayli, muxlisimiz ekanlar, rahmat sizga. Qadrli do'stlar, shu joyda reportajimizga yakun yasaymiz. Izohlaringizni yozing, ba'zi xatlarga javob bera olmasak, ma'zur tuting, imkonimiz boricha harakat qilamiz. Дорогие друзья, на этом заканчиваем сегодняшний репортаж. Надеюсь, для вас было интересно. До новых встреч. Omon bo'ling, mustahkam sihat, cheksiz saodat tilaymiz do'stlar.